Endi hosillar bilan muomala o'rganamiz. Xarajatlar kamaytirish. Daromadni oshirishni o'rganib oldik. Bildimi? Bitta bo'lsa ham daromad oshirishni o'rgandinglarmi yo'qmi? U oshirsa bo'lar ekanmi yo'qmi? Har qanday qorovul ham daromadni oshirsa bo'lar ekanmi yo'qmi? Shu narsalarni bilgan odam harakat qilsa o'zgarsa bo'ladimi yo'qmi? Bizda kam bo'lmaydi, top bo'lmaydi deydigan fikr ketdimi yo'qmi? Olib tashlanglar u fikrni. Mabetdagi narsalarni olib tashlanglar u fikrlarni. Bo'lmaydi degan narsa yo'q. Shuning uchun ko'chada katta bo'lganlar odatda nima bo'ladi? Duxu bo'ladi. Hamma narsani ko'ravergan, iloji yo'q deydigan tushuncha kam bo'ladi ularda. Hamma narsani qilib ko'rgan bo'ladi. Hamma narsani ko'chada, nega ko'chadagi bolalar aql salohiyati past bo'lsa ham duxu balan bo'ladi. Ular ko'chada qilib bo'lmaydi deydigan uyda mamini sinochik bo'lib o'tirgan bolada duh past bo'ladi. Nega? U qilib ko'rmagan bo'ladi. Ko'chaga chiqmagan bo'ladi. A ko'chaga aql salohiyat past bo'lsa ham ko'chada yurgan bolalarda nima bo'ladi? Duh balan bo'ladi. O'sha duh balan bo'lgan bolalar odatda bozor bo'sh bo'lgan paytda super boy bo'lib ketgan. Ko'rganmisizlar? Maktabda 0 ga o'qigan, 2 ga o'qigan, lekin 10 yillarga qarasiz millionerda. Ko'rganmisizlar? Keyin hamma nima zabludjeniyga tushgan. 5 ga o'qigan bola 1000 dollar ham topolmayapti, ikkinchi 10000 dollar topyapti degan. U faqat vremya, vaqtda bo'lgan. Nega? Professional bilim hali kerak bo'lmaganda, bozor bo'sh bo'lganda faqat duh kerak bo'lgan. Bu narsani olib kelgan, ustiga qo'yib sotgan bo'ldi. Endi bozor to'yinib borganda u ish bermaydi. O'sha unga bilim bermasangiz, quruq duhi baland bo'lgan bilan qilaveradi, boyagi nima bo'ladi? Uzoqqa bora olmaydi. Endi konkurentlar professional bo'lsa, hammasini yig'ishtirib ketadi klientlarni.